Samarqandga 4tasi ketyapti, ya'ni доставка xizmatimiz. Qolgani hammasi Toshkentga. Ikkitasi Ohangaron, ikkitasi Angrenda qoladi. Qolgani hammasi Toshkent shahari ichiga chiqib ketadi. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi obunachi bo'lmasdan turib kuzatayotganlar obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Bir donadan like bosib kanalimizni kuzatib boringlar. Xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Bu nima deydigan odamlar uchun bu radiator pechka bo'ladi. Xonangizni чётко holatda isitib beradi. Паровой отопление bir turi индивидуальный qilib qo'yilgan. Xohlagan xonangizga olib chiqib ishlatsangiz bo'ladi. Ustiga bemalol kiyimlarni qo'yib quritsa ham bo'ladi. Qulaylik taraflari juda ham ko'p. Экономичный holatda ishlaydi. Tok расход i kuniga mana bu 5 ga 4 xonani isitadigani 15 ming so'm расход qiladi bir kunda. 4 ga 4 xonani isitadigani 12 ming so'm расход qiladi. Katta hop, hajmdagi 2 metrgacha ham bor bizda. Katta-katta xonalar uchun 1.60, 1.80 hammasi bor. Dushlar uchun kichkinalari ham bo'ladi. Xudo xohlasa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xohlasa чётко holatda yetkazib beramiz. 1.40liklari 1 million 700 ming so'mdan. 1.20liklari 1 million 500 ming so'mdan. Доставка xizmatlari kelishilgan holda bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari bor. Gap yo'q, sog' bo'lasizlar. Like bosish esdan chiqmasin.